Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 8-mart, yakshanba, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorda manzilini avvalo tanishtirib qo'yamiz. Manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bo'ladi. Ertalab 6 da boshlanib, kunduzi 11 gacha bo'ladi bozor. Nech pul, aka, bular? Tars narxni aytib yuboring. 70 ming so'm pachka, donaga 75 ming. Pachkaga 70 ming so'm, donaga 75 ming so'm. Aha. Materiali nima buni? HB. HB. HBni tozasimi bu? Aha. Yozda kiyiladigan, a? Aha. Originali. Yaxshi. Bunisichi? Ha, bir xil ketaveradi. O. Расцветка lari, aka. Aha. Mana buni birinchisidan boshlanadi. Mana yaxshilab ko'rsatib qo'yaylik. Размер lar 48 dan 54 gacha, мощный размер. 48 dan 54 gacha размер. Отдельно. Mana shu yerdan boshlanadi. Mana ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi. Bu lag'i мрамор. Mana shu yergacha ekan. Sariqqacha ana shu. Ko'ryapsizlar, a? Endi anavi o yoqali turibdi, mana yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Bunday o'tib ko'raveramiz. Bo'ldi. Yoqali мрамор. Bular mana shu 70 ming so'm pachkaga. qoragacha 70 ming so'm Ha. pachkaga. Aha. Dona qo'shilaveradi. Donaga 5 ming qimmat. Ha. Mana размер lari 48 dan 54 gacha bu. 48 dan 54 gacha. Mana qizilchi? Qiz оранжевый? Ha, qizilmi, оранжевый, ana shu, ha. Bir xil bu ham. Bu ham bir xil ekan. Bu ham bir xil mana shu joygacha. Ha, bag'i 65 ming so'm pachka. Bular 65 ming so'm pachkaga. Donaga 70 ming. Donaga 70 ming so'm. Hop, keyin katta ko'ylagimiz bor mana bu yoqda. Bular katta ko'ylaklar ekan. Nechi pul deyapsiz? 55 ming pachkaga, 60 ming so'm donaga. 55 ming so'm pachkaga, 60 ming so'm donaga ekan. Ha, hozir Materiali nima? HB. HB. HBni tozasimi? Tozasi. Avvalda Lekin шерсть ligi ham bor, xuddi shu. Hali yuvsa chochilib ketmaymi? Yo'q, unaqa narsa biz. Bu шерсть i. 54 dan 60. Buningizni materiali nima edi? Uni H emblemasi bordi. Ha, buni nima? Ha. Velvet. Velvet ekan. Velvetni yozgisi. Bunisichi? Qaysi u turk HBmi bular? Mana turk HB. 75 ming pachka, donaga 80 ming. 75 ming so'm pachkaga, 80 ming so'm donaga turk HB. Размер i shu 48 dan 54. 48 dan 54 gacha размер. To'liq размер. Bularni размер i nechi dedingiz? 54 dan 60 gacha. 54 dan 60 gacha bularniki размер i. Xullas, telefon qilganlaringda oldin videoni yaxshilab ko'rib chiqib, keyin telefon qilinglar. Yarim kechasi hazillashib telefon qilmanglar. Xo'p, Bo'ladigan gapni gaplashaylik. O'sha mana sizlarga erinmasdan donaga, pachkaga, размер i, materiali qanaqa, hammasi aytilyapti. Bozor manzilini yana qaytarib eslatib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari shu bozor bo'ladi. Ertalab 6 da boshlanib, kunduzi 11 gacha bo'ladi. Nomeringiz nechi? 97lik 97lik 209 209 83 33. 83 33 ga telefon qilaverasizlar. Buni agar beraman. Mayli, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Laykni bosib qo'yaverasizlar. Layk bosgan kishini Xudo o'nglar ishini deyapti bittasi. Размер bor.